Hobbit'ta kastım diye davuyor. Birinci tweet'i kılavurayla kastım bitti. Erini qorniga qo'shib yuboradi. Qorin qo'yadi. Maftuna iqtidorli aktrisa, u shunchalik yaxshi aktrisaki, Ozodni xotin rolini Ozodni xotindan yaxshiroq o'xshatadi. Urush kerak-ku. Nima? Qulog'i bitib tushirib, chuv. Ketdi qaraq. Quyon bo'ladik. Ruhoniy aytgan, endi birinchi to'yni qilaylik, ana uylik xafa bo'lmasin, ketimdan sraz to'y qo'yardi bular deb degan. Ana, lol uchun 5 ochko qusindigi, mana bu hajir deyiladi. Demak, to'g'ri javob aytaman, to'g'ri javob. Qanaqa edi? Ayollar jim turganda ularni diqqat bilan eshitish. To'ppa to'g'ri! Barchaga salom, barchaga salom do'stlar. Sizlar bilan yana o'sha kulgulikdagi show va men ushbu ko'rsatuvning boshlovchisi Nozim Safari. Tezda o'yin qoidalarini sizlarga tanishtirib o'taman. Bizda o'yin qoidalari juda ham oson. Bu yerda beriladigan mantiqiy va qiziqarli savollarga yo to'g'ri yoki kulgili javob berish kerak. To'g'ri javob uchun 2 ochko beriladi. Noto'g'ri bo'lsa ham lekin kulgili bo'lsa 1 ball. Guldiroz qarshilaringiz ostida bugungi mehmonlarimizni e'lon qilamiz. Birinchi mehmonimiz Maftuna Shokirova. Maftuna Shokirova. Maftuna iqtidorli aktrisa, u shunchalik yaxshi aktrisaki, Ozodni xotin rolini Ozodni xotindan yaxshiroq o'xshatadi. Keyingi ishtirokchimiz Ozod Shukrullayev janoblari. Maftuna turmush qursa, Ozod albatta unga yordam beradi, partnyori va to'yida xizmat qiladi va bu orqali u o'zini xotinining to'yida xizmat qilgan yagona er bo'ladi. Bizda xizmatdan. Chapoy, quda tarafga chiqib qarayapti, quda tarafga. Keyingi ishtirokchimiz Imona G'ayratovna, qasamlaringiz. G'ayratovna. To'g'ri ketib. Yo'q, Ahmedova. Keyingi ishni ochdi. Qusimni vaqtcha e'lon qilmasam-a? Demak, boshladik. Imonani vaynlar olishiga dadasi G'ayrat Xo'jayevga qarshi chiqqan, mandan o'tib ketmasin deb. Chunki bitta oilada bitta eng zo'r qiziqchi bo'lish kerak. Ana endi esa ko'rkam yigit Husniddin Soliyev janoblari. Ajoyib vayner hamda tiktoker va shunchaki mani ukam. Akam bo'lasiz. Da, rahmat. Aytgancha sezgan bo'lsangiz kerak, andijonlik siz aka qoldi mani o'ziga. Husniddin qizi bilan ko'p konsertga boradi, chunki ikkovga bilet yetadi bitta. Boshqa bilet sotmas. Husniddin shunchalik kichkinaki, qizi bilan restoranga kirganda ofitsiant ularga qarab, sizlarga detski kreslam kerakmi deydi. Keyin yo'q, yeyishni o'rganganmiz deydi. Lekin Husniddinning qizlari ko'p bo'lgan va ular uni doimiy ravishda tashlab ketgan. Shunchalik ko'p tashlab ketishganki, ayrimlari uni bir necha marta tashlab ketgan. Lekin Husniddin baribir Andijonga qaytib kelavergan. Bir balo qilib. Всё, tanishdik. Meniki ekan o'zaki. Chiroyingiz 3ta tayyorlaganman. Kim bo'lasiz? Shuncha oxiriga qo'ydik-da, siz. Eng zo'ri takoy shokoladchasi-da. Ana endi sizlarga tovush chiqarish uskunalarini taqdim qilaman. O'sha savollarning so'ng javobingiz bo'lsa agar, o'shani chalgan holda javob berasiz. Demak, boshlaymiz kimdan? Imonadan boshlaymiz. Mana bu. Ovoz chiqadi. Zo'r ekan. Ana qilsam bo'ladi. Ana. Tak. Maftuna xafa bo'lmaysiz mana bu sizga. Nima degan endi bu? Ya bori-borida. Bori-bori. Ozod senga o'tkazar rezin man yoqudi. Jarangdarak. Qanda Husniddinga mana bu kichkicha. Voy, cholib o'tiraman. Da, mashlarni chalib. Javob berasizlar. To'g'ri javob bersak, chalib keyin variantlaringizni aytasizlar. Da. Chalmasangiz kim birinchi chalsa o'sha variant. Adashib gapirib yuborish mumkinmas? Bizda sovrin jamg'armasi bor va bugun bizning sovrin jamg'armamiz 266 ming so'm. Qarasanglaringiz eshitilmayapti. Mana, mana do'stlar, bu pullar meni qo'limda va bugun siz ushbu pullarni yutib
super o'yingacha chiqsangiz, bu pullar ikki barobarga oshishi mumkin. Shuning uchun harakat qilamiz va uyga ro'zg'or bilan kiramiz. Bekor quruq kirmaymiz. Ha, ana kun shundan turizm yetolmadi. Bo'lsa, bo'lsa, ana bo'lsa. Esladim. O'sha kartochka yozib pulga olingan. Siz esa bizning YouTube kanalimizga obuna bo'ling, like bosing, share qoldiring. Har doimgidek iltimos, iltijo bizga juda ham kerak va qachondir qaytaraman albatta. Shuningdek, bugungi o'yin ostidagi sharhlarda ham bugungi bo'ladigan savollarga eng yaxshi boshqa kulgili javoblarni bersangiz, bundan da yaxshiroq savollar sizni kutmoqda. Va undan tashqari bu yerda berilgan sizga yoqqan eng yaxshi savollarni ham sharhda yozib qoldiring. Demak, bizda birinchi raund. Genrix 2-ning bekasi Diana Deputersning aytishicha, ayol o'z yoshini kamaytirib aytganda, qolgan yillar yo'qolib ketmaydi. Ayollar uni bir narsaga qo'shib yuborishadi. Nimaga? Rabochiy stajga. Yaxshi javob, Ozodga biroz ko'p beramiz. Misol uchun 35 yosh bo'lsa, 28 yoshman deb aytadi. 7 yoshini nimagadir qo'shadi. Qayqadir qo'shadi? Bolalarning yoshigadir balki. Bolalarni qarroq ko'rsatishga harakat qiladi desam. Ovqatga qo'shib yuborar balki. Bu yaxshi, bu yaxshi. Maftunaga biroz ko'p beramiz. Malades. Bu qarsak. Kallani keladi, ovqatga qo'shsa yeriga yediradi. Yeri yeydi-da, ya qariydi keyin. Yeda, sochlar to'kiladi, tezroq o'ladi va meros qoladi. Ha? Yaxshi ishlaydigan sxema bu. Yoki erini qorniga qo'shib yuboradi. Qorni qo'yadi. Katta ko'rinadi. Va bu to'g'ri javob emas, lekin biroz ko'p beramiz. Biroz ko'p. Ha, chalish kerak. Qo'shirgan rostni to'g'ri javob bormi? To'g'ri javob. Yo'q, prosta javob aytib qo'shib tashlaydi. Bunda qayda bilamiz sizlar-ku? Kulliku mana yana biroz ko'rinadi. Ko'ring, voy! Sizlar-ku qiz bolalar, bilasizlar-ku? Misol uchun, odatda aldangan vaqtlaringiz biz avvalo qo'shmaymiz hech qayerga, prosta olib tashlaymiz. Prosta unutamiz. Prosta unutamiz, yosh yo'q. Tashlandiq yillar. Yolg'on qo'shib yuboramiz. Qayoqqa? Yolg'on qo'shamiz. Yolg'on qo'shasizlar. Yo'q, qayoqqadir qo'shadi. Aynan. Yo'q, uni qo'shish kerak. Yolg'onga. Yolg'onni aralashtirish kerak. Ayol kishi yoshini kamaytirib aytadi-da, qolgan yoshlarini so'ragan odamni yoshiga qo'shib yuboradi. Siz so'ragan odam yoshiga? Siz chali qarimasman. Hamisha 18 da. Siz mana o'zi 48 da. Deb. Yo'q, yo'q, yordam berish mumkin. Oddiy, oddiy. Prosta o'sha ayollarning o'zaro o'rtasidagi munosabatlar bilan bog'liqroq javob. Juda yordam, katta yordam berdim. Ayol. A, bo'ldi. Ma'nimcha. Qayerga qo'shadi? Javobni aytaymi, aytasanmi? Aytamanmi? Ayt. Dugonasini yoshiga qo'shadi. Dugonasini yoshiga qo'shadi. To'pa to'g'ri, xuddi shunaqa, yoqtirmagan dugonasini yoshiga o'zini ortiqcha yoshlarni qo'shib yuboradi. Shunda naqa deydimi? Bu 28 yosh, lekin men 20 yoshman deydimi? Shunda bu 24 yoshda, tushunasizmi? Men 20, buni 4 yoshdan qo'shsang, bu 28. 28 bo'lib qoladi. Bu buni qilmagan ekanman hech. Chunki u yoshga kirmadik hali. 20 yoshgami? Bizda keyingi raund. Mark Twain aytadi, siz shunday yashashingiz kerakki, o'lim kunida hatto u ham xafa bo'lsin. Qarz bergan odami. Xafa bo'la o'lib ketyapti, qarzini qachon to'laydi? Mantiqan to'g'ri, biroz ko'p beramiz Imonaga. Shunaqangi darajada zo'r yashangki, deyapti. Da. Aha. Shunaqangi darajada zo'r maza qilib yashang, semirib yashangki, hatto o'lgan kuningiz go'r ko'vam xafa bo'lsin. To'pa to'g'ri yana o'zo javob beryapti. Siz qayerda o'ylamagandim? Yo'q, rostda, men boshqa javob o'ylagandim. Dushmaning ham. To'g'ri javob dushmaning ham. Xafa bo'lsin. Mana dushman bo'ladi. Mana dushman bo'ladi. To'g'ri javob o'ylagandim. Semiz bo'lsang-da, go'rda unaqa unutib qo'ymaymiz. Tak. Ikkinchi javob kerakmi? Akam uni bo'lak-bo'lak qilib. Xuddi shunaqa, shunaqa yashash kerakki, o'lganda go'rko ham xafa bo'lsin. Lekin siz yeplayapsiz. Nima qilamiz buni? Menimcha tanish bilishligimizmi? Maqbara qildirganingiz yaxshimi lekin?
Keyingi round. Keyingi savolni tomoshabinimiz jo'natgan, Dilshod Jo'rayev tomonidan jo'natilgan savol. Rossiya o'rmonlaridagi kiyiklar qish mavsumida o'rmon ichidagi yo'llar, ya'ni asfalt yo'llariga bir maqsad bilan chiqishadi. Ular nega asfalt yo'lga chiqadi? Taksi to'xtatishgan. Ozodga berasizmi? Sovuq kirishyapti. Ishga. Ishga. Ha, chunki qor bobo uni ishga olishi mumkin-da. To'g'ri, mantiqa to'g'ri. Imonaga yana birashka beramiz. To'g'ri. Ishqidirib, asfaltga chiqaylik shu yerda odamlar bo'lishi mumkin deb. Buzilib ketgan, mana bu yoqqa o'tishchi, yo'lga chiqadi. Topa to'g'ri. Xushnudinga bir ochko to'g'ri emas. Bir ochko. Kulgili. Chunki u yerdan asfaltdan mashina o'tadi-yu, asfalt issiq bo'ladi. Cha ayağını istoyanı çıkıp. Yok, belki siyganış için çıkışar. Bilmem. Kışta asfalt ısık buluş mümkün mü? Kor bu miydi de, lakin kordan körü sıra olur. Yani Rusya ormanları dediğinde ki, bu kahraton kış patlayıp atılıyordu da. Ha, şu için sokatken de koyuyor. Yölge çıkan. Ne için çıkardı kiyikle? Kiyikle? Yölge. Moşina, trassa, Rusya, yöl. Ölüş üçündür belki. Doğru. Da, oxirgi oxirgi yo'qlardan keyin men ham rasali kiyik bo'lsam edi. Yo'l o'rtasiga chiqib o'zim o'ldirgan bo'lardim. Hali shuna ham sovuq bo'lib ketdi. Endi shu yerga ketdi. Mashina ham poylab turib yugurib chiqib o'yladi. Muz uchish uchun chiqadi, tushapanchi bo'ladi. Da, da. Har xil kiyiklarni ko'rganman, lekin muz ishga uchganini ko'rmaganman, lekin maftunaga biroz ko'p beramiz. Da, ularga bu shunasi zarur. Hujjatini chiqarishgan. Asfalt yo'ldami? Yo, bu yerda hech kim ko'rmagan. Ha, balki odamlarga nisbatan e'tirozni ma'lum qilish uchun. Mana, sizlarni yo'lini bulg'ab qo'yamiz. Sizlar, sizlar ekologiyani buzasizlar, mana sizlarga, deb. Mana senga ekologiya. Ha, mana. Yo'lda adashib qoladi, urmoyin, hamma joy bir xil u, yo'lga chiqib qarab oladi, qayerga yurishimiz kerak, dalshim. Mana qoladi. Chakka birinchi kiyoyi. Javob juda quvnoq, lekin noto'g'ri, lekin baribir ochko beraman. Maftunaga bir ochko. Bu ishni ko'p hayvonlar qiladi. Misol uchun oddiy sigirlar ham. Lekin ular asfaltga chiqmaydi. Oxirgi sigirni ko'rdim, avariya bo'lib ketuvdi bechara. Yo, sigirlar uch yo'lga chiqmaydi, sigirlarda unaqa muammo yo'q, asfalt yo'lga chiqish muammosi yo'q. Bolasini emizish uchunmi? Sigirlarni, sigirlarni. Aa! Va shoxlarini o'tkirlash uchun menimcha asfalt. Va meni nima? Dist qildim. Ajoyib, ajoyib. Imonaga yana boshqa beramiz. Gap bo'lishi mumkin. To'g'rimi shunda? Yo'q, yo'q. Birashga beraman. Birashga. Ikkinchi. Qanaqa qilib to'g'ri bo'lishi mumkin? Shoxini chaqlasa keladi. Qizlar ya prosta hadiya qilib tashlayapti, subrachkuni. Yo'q, hadiya emas, ishlab topyapti. Ishlab topyapti. Mana 0.5 ochko husniga mana bu hadiya deyiladi. Bu hayvonlar uchun kerak narsa bu, sog'lig'i uchun. Keyin muz yalagani chiqadi. Muz yalagani, yaqin kelyapsiz. Qor yalagani chiqadi. Ha, o'rmondagi qor bo'lmaydimi? O'rmonda ham qor ko'p-ku. Ovqatlangani chiqadi, keyin undan ham mashinalar o'tadi-yu. Ne ko'radi? Ikik. Tushamiz, ovqat beramiz deb bildimasiz. Ha, odamlar ham to'g'ri. Balki odami ular. Bo'lishi mumkin. Kiyik ko'rsam, ani xoddogim beraveradi. Xoddo nima deydi? Mumkin emas ularni nima pishvarenisi ko'tarmaydi masalan. Yo'q, o'tdi, savol. Xusudinga mantiqiy javob uchun birozcha beramiz, lekin javobni to'g'ri. Mana endi ishlab oldingiz mana. Farqini ko'ryapsizmi? A, tuz yalagani. Tuz yalagani. Yimona to'g'ri javob beryapti. Rossiya o'rmonlarida, o'sha o'tgan yo'llarda qor bo'lib tushgan paytda tuz bilan tozalashadi va ular o'sha tuzni yalashib keladi. Biz esa keyingi raundni e'lon qilamiz. Bir paytlar Shimoliy Koreyada yashagan britaniyalik mahbuslar tushlik uchun ularga bir hovuch guruch berilganini eslashadi. Erkak qorovul ularni ovqatlantirish uchun kelganida esa juda xursand bo'lishgan. Aksincha, ayol qorovul kelganda g'amgin bo'lishgan. Nima uchun? Ayol kishi shirinmi deb so'ragan. But xashirinmi? Yoqmagan bo'lsa, bor, boshqa joydan. Ha, mahbusni eshigini yopib qo'ya. Yo'q, yoqmagan bo'lsa, o'ynashib pishirib bersin. Manimcha onasini eslasa kerak. Onasini? Nimaga g'amgin bo'lishadi? Chunki qamoqda. Ha.
Ay mamacan deydi. Aşağı atada ki. Mamacan. Şunağa. Da. Belki. İcra uçun olur bütün bir iş var. Lekin doğru doğru. Ayolla non vermeydi. Sıla diyete de sıla. Non semir tır varadı lekin. Bize kama kona bilen kelişip non olmasın. Lekin semir tır var yaptı. Sağlam turmuş tarzıya targıbat için Ozod'a nol bütün 5 açgı veririz. Avuç, erkekler, dadıl sağ veririz. Ne yolla takım. Yo, mana yakın, yakın gelin, yakın gelin. Bana ete erkek için havuç katta ayol çıkıyor. Topa doğru! Mana bu havuç mu? Mana bu havuç. Mana bu havuç. Başka da şakirde 2 açgı veririz. Husnudin juda yaqin keldi lekin Husnudinga murosa beramiz mi? Ozod nima deysan? Ha, nojish beraman, bir bo'ladi. Berish kerak, yordam beraman. Husnudinga 05 beramiz. Bizda keyingi raund. Tarixchilarning guvohlik berishicha, Yuliy Sezar Senatdan Dafna gulchambarining oltin nusxasini doimiy ravishda taqishga ruxsat olgan. Bu uning uchun nafaqat ma'naviy, balki amaliy ahamiyatga ega edi. Sezar uchun bu qanday amaliy manfaat olib kelgan? Gulchambarmi? Da. Dafna. Dafna gulchambari deyiladi. Anaqa. Reklamaga gaplashgan. Da. Dafna mebel saloni iltimos bizga aloqaga chiqing. Biz mana 3 marta Dafna so'zini ishlatdik. 4 marta. Hidi bo'lganmikan? Gulchambarda hidi. Ha, gulchambarda hidi bo'lganda, boshqalar sinatku, erkaklar gal, tirlab chansib, mana shu gulchambar taqib olaveray deganda, hidiga mas. Manfaatchi bu yerda. Manfaat bor, chiroyli hidda o'tiribdi. Uni manfaati bor, boshqa. Amaliy, amaliy manfaati bor. Amaliy manfaati mi? Ayolda o'tiradi, gulchambari bor, mana. Aha. U aka bu gulchambari rostdan ham tezdirligini bildiribdi. Boshqalardan, boshqalardan. Logistika, logistika boshqalarda bo'lmaydi-ku. Boshqalarni ajratish uchun. Tilla deyapsiz-ku. Tillami? Tillami? Hidi yo'g'uni, qatta tillani hidi. Menimcha, xususinga bir ochko beramiz. Menimcha soch kal bo'lganda, akanim. Orqa tarafi, qaysidir joyi kal bo'lganda, yashirish uchun taqib yurgan bo'lishi mumkin. Sochga o'xshagan bug'doyligu. Men misol uchun boshqa qironlar korona taqsa, u gulchambar taqqan. Nimaga? Chunki Sezar. Chunki Sezar, ha. Nima qila olasan? Sezar. Gaping bormi? Ha, xushunga yana bir ochko beramiz, lekin to'g'ri javob o'sha bo'ldi. Imona to'g'ri javob berdi, kalligini yashirish deganda. Men ochko ulgurmay qoldim. Imona yana 2 ochkoni qo'lga kiritayapti. Men esa keyingi raundni e'lon qilyapman. Keyingi savolni e'lon qilishdan oldin, hozirgacha to'plangan ballarni e'lon qilaman. Husniddin Soliyevda 5 ochko. Qarsaklaringiz. Maftunada ham 5 ochko. Gradvey ketyapti. Ozod Shukrullayevda 6.5 ochko. Hamda Imona G'ayratovnada 8.5 ochko. Imona oldinga ketyapti. Pulli bo'lib ketaman. Pulni odamni aynitadi-da, aqlli ham qilib qo'yish uchun gapman. Da, ana bugungi kunda maqsad paydo bo'ldi misol uchun. 14-15 asrlardagi ba'zi rus tangalarida qatl sahnalarining tasvirini ko'rish mumkin. Bu suratlarda kim qatl qilingan? Tangalarda xususan aybdor insonlar. Ha, xushudinga siraz 2 ochko beraman. Bu to'g'ri emas. Birinchida bu mantiqiy to'g'ri bo'lgani uchun, ikkinchidan kulgili bo'lgani uchun. Shundan 2 ochko. Korrupsiya qilgan amaldorlar. Yo'q. Eh. Afting mo'chim naqa bo'ldi, kak budda. Katta narsa kutotganda, kak budda. Men prem to'g'ri deb o'yladim. Lekin nima to'g'ri ekan? Menimcha, ana nusxasini ko'chirmoqchi bo'lganlar uchun. Aha, shunda kengroq kengroq javob berdingchi? Misol o'sha tangani soxtalashtirmoqchi bo'lsa agar? Javob to'g'ri. Javob to'g'ri. U tangalarda haqiqatdan ham qalbaki pul yasab sotadigan odamlar tasvirlangan va yozilgan mana shu qalbaki pul qilgan odamlar falshiva monetchiklar deydi. Va bu yo'l bilan ular o'sha qalbaki pullar oqimini kamaytirishga harakat qilishgan. Imonaga 2 ochko beramiz va men keyingi raundni e'lon qilaman.
Qishloq cherkovida xatolik natijasida to'y va dafn marosimi bir vaqtda tushib qolgani haqida bir latifa bor. Ruhoniydan nima qilish kerakligini so'rashganida, u nikohdan boshlashni afzal ko'rganini aytadi. U buni qanday tushuntirgan? Anaqa to'y ancha uzoq davom etadi-da, orqasidan o'limni o'layversak tez tugaytiladi. Yoki ozod kabrachka, yoki shu to'yni endi dafn marosimidan boshlamaylik degan. G'alati-ku. Timbol Jahongir pozitsiya chaqirib qo'yganmiz Munisa bilan. To'yni birinchi qilaylik, bular ham baribir o'yladi-ku, ketma-ketdik logistikada. Birinchi to'y, keyin o'lim. Yo'q, buni to'g'ri va kulgili emas ozod. Anu cherkovda o'tiradigan odamni qonni ochib ketganda aka. Birinchi to'y bo'ladi, ovqatlanadi. Avval biqin, keyin marosim bo'ladi. Dafn marosimi. Javobni to'g'ri, lekin Husnning gapi birachko naqd. Menimcha cherkovda instrumentlar, skripkalar chalishadi-ku, to'g'rimi? O'limni. Ancha arzonga tushadi, birinchi to'y qilib yoramiz. Birovchilarni ketkazmasdan, birovchilarni ikkitada urib yuboramiz deyishgan bo'lishi mumkin. Yaxshi, yaxshi. Biznes plan uchun 0.5 ochko. Imon aka. Menimcha to'y o'tkazayotgan odam cherkovchining jiyani bo'lgan. Shuning birinchi to'yda o'tkazamiz. Sizni zo'r ketib yana birovchiga beramiz va o'zbek tili lug'atiga yangi so'z kirdi bugun, cherkovchi degan. Ajoyib so'z. Cherkovchi. Cherkovchi. Dafn marosimi va to'y. Dafn marosimida nima bo'ladi? Kim ishtirok etadi? Dafn marosimidagi eng katta mehmon kim? Shuna kelib chiqinglar. Eng katta mehmon ruhoniyning o'zi. Ya endi ko'milayotgan odam eng katta mehmon. O'qitadigan odam. To'y o'sha o'lgan kiyodiki bo'lgan. Endi men Aha. Estrelaydi. O'lgan kiyodiki bo'lgan. Maylin o'ldi, to'yini qilib, oldin nikohini qilib keyin ko'maylik degan. Ajoyib javob bo'ldi. Maftuna tomonidan bir ochko beramiz Maftunaga. Menimcha anu tobut yasaydiganlar bor-ku. Menimcha uspes qilmaymiz 2 soatda degan. Avval to'yni o'tkazaylik, keyin o'sha stullarni tobut qilamiz. Iltimos. Bo'lishmunki. Bir ochko Imonaga. Ular aytgancha tobutda kastimda yotadi-yu. Birinchi to'yni qilib o'raylik, kastim bitta. Ozod Shukrullayevga mana bitta ochko kirib ketyapti cho'ntagiga. Tak. Endi to'y. Endi ichkilik bo'ladi, boshqa bo'ladi. Urushi birontasi o'yladigan bo'lsa, qo'shib yuboramiz. Ikki marta qilib o'tirmaylar. Ikki marta qazmaymiz-ku endi. Bittasiga ikkalasi o'ylashib yuboramiz. Ozodga bir ochko. Ruhoniy aytgan, endi birinchi to'yni qilaylik, ana o'lik xavf bo'lmasin, ketimdan sraz to'y qo'yardi bular deb degan. Takoy. Ayollarda bo'ladigan nozik farosat sezdingmi hozir bu yerda? Birachko Maftunaga. Cho'lmasmi? Ajoyib mantiq. Birinchi to'yni qilaylik, o'lik xafa bo'lgan bilmaydi-yu degan. Yaqin kelasan, lekin to'g'ri. Bilmaydi. Kutib qolmaydi. Yo'q. Javob aytaymi? To'g'ri javob aytaman. Nima qilamiz? Tobutdan bir paytda kim qovotdi, dafn nima ham, to'y ham bir paytda degan ruhoniy aytganki, bu to'yni o'tkazamiz degan. Nimaga desa agar, o'lgan odamga farq yo'q degan. Mana bu yaqin ekan o'zi. Da, yaqin. Xafa bo'lmang. Qanaqa? Yo'q, o'lik fikrdan qaytmaydi. O'lik fikrdan qaytmaydi? O'lik fikrdan qaytmaydi, 2 yosh fikrdan qaytib qolishi mumkin. Ruhoniy aytganki, bu 2 yosh hozir tezroq o'ylab qo'ymasak, bular bu fikrdan qaytishi mumkin, lekin o'lik o'z fikrdan qaytmaydi degan. Aytdim-ku, yaqin keldingizlar-ku dedim-ku sizlarga. Keyingi savol.
Oscar mukofoti boshlovchisi Chris Rock shunday deydi. Oscarda ko'rish mumkin bo'lgan yagona aktyorlik mahorati bu. Jumlani davom ettiring. Bilasam? Ayt. Bilsak aytdingiz. Yo'q, mumkin emas-ku. Yo'q, mumkin emas. O'yin qoida shunaqa-ku. Nima? Oscarda ko'rish mumkin bo'lgan. Oscarda ko'rish mumkin bo'lgan eng yaxshi ijro aktyorlik mahorati bu. Yolg'ondan xursandday ko'rsatib berishi. Yo'q, raqobatchilarni g'olibga bo'lgan iltifoti va xursandchiligi, xursandchiligini qo'shilishi. Yo'q. Yo'q. Zritillarni yig'latish aka. Shu mahorati bilan, masalan, shuna Titanik olganmi? Lekin Oscarga hech kim yig'latmaydi lekin. Normal o'tadi o'sha bola. Ibratli vaynlar qo'ymaydi-da ular. Ibratli vayn uchun olingan Oscar, a? To'g'ri javobga yaqinlashtirishga harakat qilaman. Demak, bu nima bilan bog'liq? Raqobatchisi bilan bog'liq. Yutqizganlarni yuzidagi tabassumdami? Yo'q. Yutqizganlarni yuzi bilan bog'liq-da. Mana shunchaga yaqin. Malajiz, siz loyiqidiz deb aytadi-da. O'sha qora odam, yutqizgan odam. Qora odam. Oscar sizga qora odam bilan asosiy yo'qotadi, demak. Lekin Chris Rock qora. Chris Rock qora da, to'g'ri. To'g'ri javob aytaymi yoki? Bir sekund bering. Raqobatchini yuzi bilan bog'lang. Kimdir yutib oldi, misol uchun Husnini yutib oldi. Sen o'zing qanaqa tutasan o'sha payt? Menmi? Tabriklayman. Yo, sen uzoqroqdasan. U sahnaga chiqib ketdi, sen o'tiribsan bu yerda. Seni kameralar olyapti raqobatchi bo'lganing uchun. O'zing qanaqa tutasan? Yig'lay yubormaslik. Aktyorlik mahoratidir. Yaqin. O'sha stress ushlab turishda. O'sha urib qo'ymaslik, nimadir qo'ymaslik, janjal qilmaslik, yig'lab yubormaslik. Yo'q, janjal emas, aktyorlik mahorati aynan. Lekin siz yaqin kelyapsiz. O'sha shu emasmi? Stressini ushlab turish. Stressini emas. Deb nervishni qilishini ushlab turish. Shunda, qaysi turib yuborishdan o'zini ushlab turish. Da, qaysi borada maftuna to'g'ri javob berdi. Maftuna 2 ochko beramiz, endi to'g'ri javobni e'lon qilaman. Variant bormi? Yo'q, qarsak bu. Bir qo'li bilan qarsakchilarga yagona odammanmi? To'g'ri javob. Oscar boshlovchisi Chris Rock shunday deydi, Oscarda ko'rish mumkin bo'lgan yagona aktyorlik mahorati bu yutqazganlarning xafa bo'lmagandek ko'rinishga urinishi. Aynan so'zini aytish shart emas, ma'nosi ham boshqada. Yo, ma'nosi ham boshqada. Lekin maftuna to'g'ri javob berdi. Keyingi savol. Komediyantlarning fikriga ko'ra, ayol buni qilganda uni juda diqqat bilan tinglash kerak. Xuddi shunday nomlangan film 5 marta Oscar mukofotini qo'lga kiritgan. Ammo film ayollar haqida emas. Gap nima haqida ketyapti? G'ibat qilganda tinglash kerak. Bekorga g'ibat qilmaydi. Balki sizni g'ibat qilayotgan bo'lishi. Albatta. Diqqat bilan tinglash kerak. Boshqa xonaga o'tirgan bo'lsangiz ham bitta qulog'ingizni tashlab qo'ying o'sha. Tashlab qo'ying, aka. Bu filmni menimcha praktikasi bitta hamma bilsa kerak. Men ko'rmagan ekanmanda. Hal nomini bilmaysan. Yo'q, o'zim yaxshi kam kino ko'rganman-da o'zi. Tak, nima deb o'ylaysizlar? Savolni qaytarish mumkin? Ishtirokchilar bo'lsa? Kino nomi bilan bog'liq qasos ko'rilami? Ayollar qasos so'layotganda ularni qunt bilan eshitish kerak. Yo'q. Ayollar jim turganda ularni diqqat bilan eshitish kerak. To'ppa to'g'ri! Maftunada! Ikki ochkoni qo'lga kiritayapti, sukut saqlaganida ularni diqqat bilan tinglash kerak va Molchayna Yignyat degan film bor. Nima o'ynaganda, anu bratan, короче. Этот Хопкинс, Энтони Хопкинс o'ynagan, 5 marta Oscar olgan. Demak, bizda so'nggi savol. So'nggi savolni o'qib e'lon qilishdan oldin sizlarga hozirgacha egallangan ballarni aytaman. Demak, Husniddin Soliyevda 9 ochko, qarsaklaringiz. Chunki bugun juda ham yaxshi ishtirok etdi. Ozod Shukrulloyevda 9.5 ochko. Maftuna Shokirovada 11 ochko. Imonada esa 12 ochko. Barchalaringizning ballaringiz bir-biriga juda ham yaqin. Hammada imkoniyat birday paydo bo'lishi uchun keyingi raundni to'g'ri javobi uchun ballni 3 ochko deb e'lon qilaman. Shunda o'tib ketadi sizlarda. Ha, shunda hammada imkoniyat qoladi. 3 ochko bo'lsa bir xil bo'lib qoladi-ku. 12 bo'lib qolamiz. Kuldirish ham kerak bo'ladi-da. Ham kuldirib, ham yig'latib. Вот так, aka, вот так, to'g'ri. Shuning imkoniyating bor lekin yutishga, bemalol. Yutsa pulni bo'lishamiz lekin. Oxirgi raund.
odatda xavf tug'ilganida quyon yerga yopishib, quloqlarini vertikal ravishda ko'taradi. Shunda ular o'tloqdan tepaga ko'tarilib, kuchli eshitish sezgisi orqali ko'rinmas holda hududni tekshiradi. Ammo ba'zi xavfli holatlarda quyon boshini o'tdan chiqarib, quloqlarini pastga tushiradi. Quyonni bunga nima majbur qiladi? Qitig'i keladi. Qitig'i keladi nimadan? O'tlamni quloqni qitiqlaydi, bilmaysiz chiqarganmi? Yo'qmi? Ana nimalar ko'rib qolmasin deb tushiradi. Ariol. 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 Tushursa ko'rmaydimi? Ko'rmay qolishi mumkin-ku. Tushirmay kelibdi-ku. Men chop. Ana naqa demoqchi edi, uku demoqchi edi shekilli. Uku. Aha. Ukula sekin keladi-ku, shovqini yo'q-da ularni. Lekin ular quyon ovlamaydi ular. Quyon ovlaydi aka. Ukumi? Sichqon, quyon, ha, ular katta qushlar. Katta qush hisoblanadi, sekin kelgani uchun u eshitilmaydi. Ko'rish mumkin lekin. Mana aytay. Keladi shekilli, pachalda aytaman. Ha, o'sha pastda bekinadi-yu. Quloq eshitish uchun-ku, masalan. Lekin qaysi holatlar nimagadir pastga tushiradi? Ha, pastga tushiradi, sababi pastdan kelayotgan bo'lishi mumkin-da unga xavf. Ha, otlar ovoz eshityapti. Odam keladi deydan keyin. Yo'q, yerga birinchi uriladi-yu, oyoq ovozi. Aha. To'g'ri. Karkidonlar to'dasi. Ya, bu ishni eshitish qilmaydi. Hech narsa eshitilmayapti deydi-da. Uni ko'zini ochganimda katta hayvondir, qo'rqib ketganidan quloqini tushirib oladi. Yugurish, aka, yugurish kerak-ku. Nima? Quloqlari bitib chuvrat, chuv. Ketdi qaro. Quyon bo'ladi, gap qaro. Tushursa ekan, mana havoni yaxshiroq kesadi, shunda to'g'ri. Ne, qaraydi. Uzi yaqinlashib qolganda bitib tushirib qochadi-da. Ha, manimcha. Bir ochko o'xshundinga? O'zini quloqman, quloqdan iboratman deb o'ylasa kerak edim, na bekinsa, bekini bo'ldim shekilli deb o'ylaydi-da, quloqim faqat chiqadi. Yoki bo'lmasam, qanaqadir eshitishda mayda hasharotlar bo'lishi mumkin-ku. Quloqqa kirib ketish xavfi bo'lishi uchun bo'lmasligi uchun quloqni tushiradi, yopish uchun. Tushursa. Ha, qaydash mumkin-ku. Da, lekin javobni to'g'ri. Xavf haddan tashqari yaqin kelganda duxini berganligini bildirmaslik uchun o'yindan tura nima deydi? Lekin quloq bunaqa-ku. Nima deydi? Undan quyondan kim qo'rqadi? Ha, quloq tushirilgan, ha? Tushirilgan, bosh. Quloqdan ushlamaslik uchun. Quloqdan ovlash mumkin-ku, misol hayvon, odam, misol. Ha, da. Logika. Yo'q, javob to'g'ri, lekin buniga birochka beramiz. Mantiqan to'g'ri o'yladim. Mantiqan to'g'ri, quloqdan ushlamaslik uchun. Ketib qolding. Yana bitta kuldirishim kerak. Maladet, aytdi. Yordam berishim mumkin. Yordam berishim mumkin. Bu xavf, bu tabiatda kuzatiladigan. Ha, bo'ldi, tushundim. Quloqda eng kuchli qon aylanish tizimi bor. Qon tomirlarini o'rganish uchun quyonlarni quloqdan foydalanishadi, chunki eng kuchli reaksiyani sovuqqa, issiqqa eng kuchli quloqi bildiradi-da. Shuning uchun agar haddan tashqari sovuq bo'lib ketadigan bo'lsa, quyon berkitib isinishi mumkin. Isinish uchun xullas. Chunki va bu javob noto'g'ri hozircha. Issiqlik haddan tashqari kuchli tarqatadi. Menimcha shamoldan quloqni asrash uchun. Shamol quloqqa nima qiladi? Shamoldan yoki yomg'irdan? Man javob berib ko'ray. Aniq bittasini tanlang. Yomg'ir. Yomg'irdan to'ppa-to'g'ri javob. Yomg'ir, quyonning quloqlariga suv kirsa, ular yiringlaydi va quyon hatto bu narsadan o'lishi mumkin. Mushila ham shunaqa lekin. Tabiat hodisasi deganlarda bilib qoldim. Tushunib turgandirsizki, bugungi o'yinimiz g'olibi 16 ball bilan Ibola G'ayratovna. Qarsaklaringiz. Gatir. Ivona bugun g'alaba qozondi, haqli ravishda deb o'ylayman. Sizga super o'yin taklif qilmoqchiman. Super o'yin shartlari juda ham oddiy. Agarda to'g'ri javob berib g'olib bo'lsangiz, bu pullar 2 barobarga ko'payadi va siz shunchaki 266 ming emas, balki 500 532 so'm. 532 ming. 266 ni 2 ga ko'paytirib qiynaldingizmi? 532 ming. 532 ming so'm bilan uyga ravona bo'lishingiz mumkin. Savolni bergandan keyin sizlar hammalaringiz birga o'ylashlaringiz mumkin. Yordam berishimiz mumkin. Yordam berishimiz mumkin. Oxirida variantlardan ayta olmasa-chi? Ayta olmasa uyga hech bu pul ham olib ketmaydi. Uxda. Da. Za tobой. Kerak emas. Qiyin-a. Olib olish kerak, tayyorini olib olish kerak. Lekin katta summa bo'lmasa, pul bo'lsa, o'yinga olsa bo'ladi. Lekin 266 ming qayerda-yu? 532 ming qayerda. Men bir martaligi super o'yinda yutganman, lekin bir marta qon quruq chiqib ketganman-da. Mayli, o'ynaymiz. Ha? O'ynaymiz. Bizda super o'yin.
barcha oziq-ovqat mahsulotlarining ustida sana ko'rsatilishi kerak. Yoki mahsulot ishlab chiqarilgan sana yoki iste'molga yaroqlilik muddati. Savol: Kamember pishlog'ining qutisida qanday sana ko'rsatiladi? U qanaqa pishloq o'zi? Kamember pishlog'ini bilmayman qanaqaligini, lekin karalab yotadi-yu. Iskirbadi. O'sha pishloq bo'lsa kerak. Unda sana 1 yil oldingi ko'rsatilsa kerak. Agar o'sha pishloq bo'lsa. Odatda pishloqlarning tozasi sana qo'yilmaydi. Sana qo'ymaydi. Sababi qancha nima eski bo'lsa, shuncha qilingan sanasi turadi-ku. 1876-yilning pishlog'i deb aytish kerak-ku. O'sha hozir asl aynan sana aytamizmi? Sana aytadi. Sana emas mı? 13 sentyabr emas. Qanaqa sana yozilishi? Qanaqa sana? Qaranglar, ikki xil variant bor ekan. Yo, yaroqlilik muddati yoziladi odatda. Boshqa mahsulotlarga yaroqlilik muddati, ishlab chiqarilgan yaroqlilik. 6 oy yeyish mumkin. Ha, yoki ishlab chiqarilgan sanasi. Misol uchun vinoda ishlab chiqarilgan sanasi 1786-yil vinosi deb. A bunda qaysi sana ishlab chiqarilgan emas, balkim ko'mib qo'yilgan yoki tayyorlangan ana bunaqasi deb qoladi. Sananın o'rniga masalan mana bunday gap bo'lishi mumkin-da. Xohlaganingizcha, qarachi, bemalol. Mana pishloq tayyor bo'lgan kuni boshqa, tayyorlashdi boshlangan kuni boshqa-da. Yo'q, lekin pishloq qancha uzoq tursa, shuncha anaqa bo'ladi-da, vinoga. Bosh sana ko'pdir, tur 5 ta. Agar oddiy pishloq bo'lganda, bilib buni pishloq deb aytmasdilar-da, bunaqa qilib savolga kiritilmasdi. O'sha mog'orlagan pishloq haqida ketyapti. Xo'p, deyla. Ha, o'sha mog'orlagan sanasi yozilgan. Birinchi mog'or chiqqan kunimi? Ha, menimcha mog'orlagan sana. Xo'p, mog'orlagan sanasidan boshqa. Lekin mog'orlagan deganingda kulyordilar, aka. Akaga ham kutilmagan bo'ldi bu. Yo'q, mana mayli bitta. Mag'orligidan kulgandirlar. Yana qanday? Yana yordam beraymi? U ham vinoga o'xshaydi, lekin teskarisiga ishlaydi. Vino turib yaxshilanadi, qadrliroq bo'ladi, yaxshilanadi. Ha, demak, unga hech qanaqa sana yozilmaydi, mog'orlaganiga qarab suruvga o'tibdi deb. Yo'q, sana yozilgan. Vino qancha vaqt, uzoq vaqt tursa, o'shanchalik yaxshi. Eskirgan sana yoziladi. Eskirgan sanasi, aynigan sanasi. Aynigan sanasi. Yo'q, bevosi yo'q deyapman. Men qaranglar, men super o'yin vaqt bo'ldi. Yo'q, 30 sekund. 30 sekund so'radi endi. Men bunaqa qaranglar, men bunaqa deyapti-ku. Vino borgan sari yaxshilanib boraveradi-ku, to'g'rimi? Maksimal darajada yaxshilanib boraveradi. A bu pishloq yomonlashib boraverar ekan-da, demak qaysidir joyida eng maksimal sifatiga yetadi. Eng o'sha sanasi yozilsa kerak. Mana bu pishloq 2026-yilda may kuni yetiladi. Deb yozilsa kerak. Tashavvurlayam payt. Tashavvurladigan savol yozilgan manimcha. Yo, o'sha paytgacha. O'sha paytgacha pishmagan. O'sha paytgacha pishmagan bo'ladi, sifatsiz. O'sha chislo kuni eng maromiga yetar. Undan keyin yomonlashadi yana. Manimcha, bilmayman. Manimcha o'zi mana azginadida, tashavvurilgan, tashavvuradi kimdirda, uni o'sha sanadan boshlab menimcha. Yo, mana aytay, iltimos bitay edi. Mana azgina mog'orlagan bo'lsa yesa bo'ladi-da uni. Juda ham ko'p tursa, uni yeb bo'lmaydi manimcha. Juda ham ko'karib ketsa yemaysiz-ku. O'sha ko'kargan pishloqni tashavvuriladigan oxirgi sanasi yoziladi. Masalan, o'sha 1 yildan keyin yeb bo'lmaydi buni. Bu ham yaroqlilik muddati deyiladi. Yaroqlilik muddati deyiladi. O'sha yoziladi. Manimcha pishloqni tarkibida aynan ma'lum miqdorda nimadir bo'lishi kerak. Kislotaga o'xshash, nimadirga o'xshash. Tuzlangan. Ha. I mana shu 26-yilga kelib, o'sha shu darajagacha keladi deb yozilsa kerak. Sifatida, sifatini belgilaydigan nima? Unda magazinga chiqmasdi hozirda aka. Unda u uyida turib o'sha nima yetirgizib, keyin beradi magazinga. Ha, yetirgizib beradi o'zi. Unda nimaga yozadi uni? Yetadigan variant nimasini? Ular o'zi uchun yozib qo'yadi, qaysi chislo kuni magazinga chiqarishini bilish uchun. Misol uchun, sen pishloqni 10 yildan keyin pishishi mumkin, ayrimlar. Ochiladigan sana bo'lishi mumkin. Ha, mana bunaqa variant bo'lishi mumkin. Ochiladigan. Qo'yiladi-ku. Ha, bo'lishi mumkin. Qo'yiladi-da pishloq. I mana shu chislo kuni ochib olasizlar pishloqni. Ha, yoki bo'lmasa qanaqadir 10 yil qayerdadir saqlanadi. Yoki bankaga o'xshagan narsada saqlanadi-da menimcha. Ochilish kunidan boshlab. Hozir aka bu borgan sari yomonlashib ketar ekan. Anu reputatsiya tushkunlaydi. Ayrim pishloqlarni turi, shuni ham bilinglar. O'raladi, tuproq chiqarish kerak. Qanday chuqurlashmaslik kerak? Savol o'qiyman. Hozir mana bu yerda to'g'ri javob bo'ldi.
Lekin siz tanlashingiz kerak. Bo'ldimi? To'g'ri bo'ldi. Kim aytdi? Men buni aytsam. Kim aytgan bo'lishi mumkin? Barcha oziq-ovqat mahsulotlaring ustida sana ko'rsatilishi kerak yoki mahsulot ishlab chiqargansan yoki iste'molga yaroqli muddati. Savol: Kamember pishlog'ining qutisida qanday sana ko'rsatiladi? Yaroqli muddati, tamam. Yo. Hay, mayli, u. To'g'ri, men oldingi javobda qaytarib olaringda. Mana shu Ozdakan javob. Ochilish, o'sha misol uchun agar yoki banka yoki o'sha aytganda ko'milgan, ko'milib olingan kunidan boshlanib, menimcha. Bu javob beryapsiz, shu to'g'rimi? Qabul qilasiz. Ozdakan oxirgi javobini tanlayapti. Yo, mana 2 3 ta narsalar bordi, yo, bank qaysi aynan detal nima u saqlab qolinadigan bilmayman-ku, lekin o'sha narsadan olingandan boshlab. Qabul qilaymi buni? Qaysi buni qabul qilaymi? Mayli, tavakkal et. To'xtaylik, o'zi qanaqa variantlar bo'lyapti. Yeyiladigan sanasi, qaysi chislo kuni yeyish mumkinligi. O'sha paytgacha pishmagan bo'ladi u. Shunaqa variant bor edi. O'sha chisloga o'sha moddasi yetiladi o'sha darajada. Ikkinchisi, ana shuni ma'lum. Sut put boshlang'ich mahsulotlari ishonadigan. Vashi variantni chiqaraymiz. Shunaq javob, javobni eshitamiz. Yetiladigan. Qanday sana? Shu pishib yetiladigan. Misol uchun, o'sha aytayapman-ku. Pishib yetiladigan sana, demoqchisiz. O'sha sana yoziladi. Yaxshi, javob qabul qildim. Yo, to'g'ri javob e'lon qilaman endi. Kech. Barcha oziq-ovqat mahsulotlarining ustida sana ko'rsatilishi kerak yo mahsulot ishlab chiqarilgan sana yoki iste'molga yaroqlik muddati. Savol: Kamember pishlog'ining qutisida qanday sana ko'rsatilgan? Endi javob: Kamember pishlog'i qutisida pishloq yetilib tayyor bo'ladigan va iste'mol qilish mumkin bo'lgan sana yoziladi va bu to'g'ri javob. Topazor javob va Ivona bugungi o'yinimizning mutlaq g'olibi va 532 ming so'm pulni qo'lga kiritadi. Ozma pulni sanab beraman. Tak. Ivona, ushbu pullar sizniki. Sizni tabriklayman. Siz esa kanalimizga obuna bo'ling, like bosing, share qoldiring. Barchaga omad, barchaga rahmat. Yana bir bor tabriklayman.